1-apreldan elektr energiyasi narxi 12% oshadi. 1-apreldan aholi uchun elektr energiyasi narxi 12% oshadi. O'zbek energiya aksiyadorlik jamiyati rasmiy saytida Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 14-noyabrdagi 913-sonli qaroriga asosan 2018-yilning 1-apreldan boshlab elektr energiyasi narxlari oshgani ma'lum qilingan. Aholiga yetkazib berilayotgan 1 kWh elektr energiyasi ayni vaqtda 204.3 so'm. Bu narx 1-apreldan keyin 228.6 so'm bo'ladi. Elektr plitalari bilan jihozlangan turar joylarda yashovchi aholi uchun esa elektr energiyasi narxi 1 kWh uchun 1.215 so'mdan 1.143 so'mga oshgan.